Ozodlik to'lqinlarida siz eshittirishimiz kunning boshqa mavzulari bilan davom etadi. O'zbekiston hukumatiga muxolifatda bo'lgan bir necha guruhni birlashtirgan O'zbekiston xalq harakati Turkiyaning Istanbul shahrida favqulodda qurultoyga yig'ildi. 5-noyabr kuni Istanbulning Baxchiliyevlar mavzesidagi Najib Fozil Kisakurak madaniyat markaziga O'zbekiston tashqarisida faoliyat yurituvchi o'zbek muxolifat faollari, xalqaro kuzatuvchilar va jurnalistlar jam bo'ldi. Harakatning O'zbekiston ichkarisidagi faollari to'siqlar sabab Istanbuldagi qurultoyga kela olmagan. Demak, O'zbekiston xalq harakati Istanbulda o'zining navbatdagi qurultoyiga yig'ilmoqda. Bu OXXning O'zbekiston prezidenti Islom Karimov vafotidan so'ng o'tkazayotgan ilk qurultoyidir. Harakat Istanbuldagi yig'in arafasida O'zbekistonda vaqtincha prezident vazifasini bajarayotgan Shavkat Mirziyoyev va u boshchiligidagi hukumatni siyosiy qarashlari va diniy e'tiqodi tufayli qamalgan mahkumlarni ozod etish, O'zbekiston fuqarolariga konstitutsiyada belgilab qo'yilgan siyosiy va iqtisodiy erkinliklar, so'z va ifoda erkinligini amalga oshirish va bu boradagi barcha do'stlarni olib tashlash, O'zbekistonda xalqaro tashkilotlarning kuzatuvi ostida adolatli va erkin saylovlarni o'tkazishga chaqirdi. O'zbekiston xalq harakatiga ko'ra, Karimovning o'limidan so'ng zulmlar, inson huquqlarining buzilishi va huquqsizlik davom etmoqda. Yangi hukumat dastlabki ishini dindor qatlamga nisbatan bosimni va zulmni kuchaytirishdan boshlagan. Yuziga qora niqob kiygan yuzlab maxsus xizmat xodimlari musulmon oilalarning xonadonlariga bostirib kirgan, ularning mol-mulklarini talon-taroj qilgan, bir qancha inson qo'lga olinib, tergov qilingan, qiynoqlar qo'llanilmoqda va hech qanday ayblov e'lon qilinmasdan ular qamoqqa tashlanmoqda. Shuningdek, harakat Shavkat Mirziyoyev boshchiligidagi yangi hukumatni o'z tashqi siyosatida Rossiya manfaatlari ta'siriga tushmaslik haqida ham ogohlantirgan. O'zbekiston xalq harakati yangi hukumatdan bu tashqi siyosatini zudlik bilan qayta ko'rib chiqish va O'zbekiston xalqi manfaatlariga moslashtirishni talab qildi, deyiladi bayonotda. O'zbekiston xalq harakati so'nggi bor o'z qurultoyini 2012 yilda Praga shahrida o'tkazgan edi. Ta'sis etilganiga 5 yildan ko'proq vaqt o'tgan bo'lsa-da, kuzatuvchilar O'zbekiston xalq harakati faoliyati O'zbekiston ichkarisida hamon sezilmayotganini aytishadi. Harakat saflari tashqaridagi faollar hisobidan ham siyraklashgani kuzatilmoqda. Xorijdagi boshqa muxolif guruhlar O'zbekiston xalq harakatini islomiy aqidaparastlar guruhi deya tanqid qilib keladi. O'zbekiston hukumatiga muxolifatda bo'lgan bir necha guruhni birlashtirgan O'zbekiston xalq harakati Turkiyaning Istanbul shahrida favqulodda qurultoyni o'tkazmoqda. Bu qurultoy haqidagi boshqa tafsilotlarni eshittirishimizning keyingi soatlarida efirga uzatamiz. Hozir esa